Demak 60-chi, 61-chi savollar ikkalasi bir xil. Asosiy zanjirda 5 ta uglerod atomi bo'lgan va molekulyar massasi eng katta bo'lgan alkan molekulasida nechta vodorod atomi bo'ladi deyilgan. Asosiy zanjirda uglerodlar sonini 5 ta qilamiz. Asosiy zanjirda 5 ta uglerod atomi yozildi. Endi yon zanjirda yon zanjirda. Endi eng katta alkan deganligi uchun yon zanjirda bog'laymiz radikallarni. Birinchi uglerodga metil joylashtira olmaymiz, buni bilamiz. Birinchi uglerodga metil joylashtirsak, uzun zanjir pastga tushib ketadi va 5 ta emas, 6 ta bo'ladi. Shuning uchun birinchi uglerodagi metil o'chiriladi. Ikkinchi uglerodga metil joylashtiriladi. İkinci uglerodga 2 ta metil joylashtiramiz zanjirni har ikkala uchidan. Mana. Zanjirni har ikkala uchidan ikkinchi uglerodga metil joylashtirdik. Endi 3-chi uglerodlarga etilni joylashtiramiz. 3-chi uglerodlarga mana etil joylashtirdik. Undan tashqari yana 2 tadan uglerod joylashtira olamiz. Hozir o'zgartiraylik, ularni sal kichraytiraylik. Mana shu ko'rinishda bo'ldi. Demak, asosiy zanjirda 5 ta uglerod atomi bor. Asosiy zanjir ushbu zanjirda mana 5 ta uglerod atomi bor. Yon zanjirlarda zanjirni har ikkala uchidan ikkinchi holatlarda metil joylashtirib, uchinchi holatlarda ikkita asosiy zanjirda ikkita uglerod atomi bo'lgan radikal joylashtiramiz. Shuning uchun mana bu yerda mana metillarni ham qo'yib chiqdik. Bunisiga ham xuddi shunday metillarni qo'yib chiqamiz. Endi asosiy zanjirni mana shu belgilangan hudud bo'ylab qilsagan bo'ladi yoki buni o'chirib tepadan pastga asosiy zanjirni tushirishimiz ham mumkin. Mana bunday qilib buni. Har ikkala holatlarda ham 2 ga 2 ta metil bor, oxiridagi 4 ga 2 ta metil bor, 3 ga 2 ta uchlamchi butil bor. Har ikkala holatda ham shunday bo'libdi. Mana shuni uglerodlar sonini sanashimiz kerak bo'ladi. Nechta uglerod? Demak, C17 H30 6 bo'ldi. Bizga so'ralgan narsa 60-chi savolda vodorod soni so'ralgan. 61-chi savolda esa nechta atom bo'ladi? Umumiy atomlar so'ralgan. Ya'ni 17 ga qo'shamiz 36 ni. 53 ta bo'ladi. 53 ta bu D javob. 62-chi savol. Ikkilamchi, uchlamchi va to'rtlamchi uglerodlar soni o'zaro teng bo'lgan alkan molekulasidagi birlamchi uglerodlar soni 5 ta bo'lsa, alkan molekulyar massasini aniqlang deyilgan. Har bir o'sha berilgan holat bo'yicha yozib chiqamiz. Birlamchi uglerodlar soni 5 ta ekan, demak, CH3lar 5 ta. CH3lar 5 ta ekan. Endi ikkilamchi CH2 ko'rinishida bo'ladi. Uchlamchi CH ko'rinishida bo'ladi. Va to'rtlamchi mana C ko'rinishida bo'ladi. Bular o'zaro bir-biriga teng ekan. Mana shu masala shartida berilgan holat. Mana. Masala shartida berilgan holat. Ya'ni CH3 5 ta qolganlari nechtaligi aniq emas, lekin soni teng. Yaxshi, bizga berilgan holat bo'yicha xulosa qilib ko'ramiz. Birinchi, bularni o'zaro birlashtirib ko'ramiz. Yozamiz. CH2 CH C. Bog'ladim bularni o'zaro. Nechta qo'l ochiq qoldi bularga? Sananglar. 5 ta qo'l ochiq qoldi. Yaxshi. Demak, 5 ta metil o'zi aytilgan edi bizaga. Mana 5 ta metil joylashtirdik. Va endi xulosa qilishimiz kerak. Haqiqatda metil guruhlari e'tibor qiladigan bo'lsak, metil guruhlari nechtadan bo'libdi desa,
metil guruhlar 5tadan bo'libdi. 5ta metil guruh bo'lib beraman, 5ta beraman, hammasi 5ta. 4lamchi bitta, 3lamchi bitta, 2lamchi bitta bo'libdi. Demak, masala shartini qanoatlantiribdi. Endi uglerodlarning hammasini yig'indisini olishimiz kerak bo'ladi. 8ta uglerodi bor. C8, H, 18 ekan. Endi savolga aytganki, alkan molar massasini toping deyilgan. Molar massasini hisoblaymiz. 8 ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 18. 114 gram taqsim mol ekan. 114 gram taqsim mol D javob bo'ladi. Demak, 63-chi masalada ikkilamchi, uchlamchi, to'rtlamchi uglerodlar soni teng. Molekulasida birlamchi uglerodlar soni esa 5ta debdi. İkilamchi, uchlamchi, to'rtlamchi uglerodlar soni teng. Mana yuqoridagi yozib o'tildi. Yuqoridagi misol uchun bitta holati bo'ldi mana. Misol uchun mana aynan shuni o'zi 60-chi savolni takrorlaydi. Ushbu 60-chi savol takrorlaydi. 60-chi savolga aynan shuni o'zi bitta ko'rinishi bo'ldi. Endi mana bu aytaylik metilini biz o'zgartirishimiz mumkin o'rnini mana. Metilni o'zgartiramiz. Yozamiz buni CH3. CH3 CH2 CH3 CH3 CH3. Shunday holatda yozishimiz kerakki, o'sha alkan molekulasidagi CH3lar soni ham, CH2lar soni ham, CH2lar ham, C'lar ham o'zgarmasin, ya'ni uchlamchi, ikkilamchi, birlamchi, to'rtlamchi uglerodlar soni o'zgarmasin. Tepadagiga bilan pastdagiga ana shu uglerodlar soni bir xil bo'libdi. Mana sanab ko'rishimiz mumkin. CH3lar soni pastdagi moddaga ham, demak 5ta bo'ldi va qolganlari o'zaro teng bo'ldi. Yana yozamiz. CH3 CH CH3 CH, mana shu metildan olib tashladik. CH3lar bo'ldi, keyin CH2 CH3 bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz. O'zgarmadi. Mana uchlamchi uglerod atomlar soni ham o'zgarmadi. To'rtlamchi, ya'ni C'lar ham o'zgarmadi, CH2lar ham o'zgarmadi. Adashmaslik uchun demak, asosiy zanjirni raqamlash kerak-ku. Asosiy zanjir tanlab, raqamlab nomini hosil qilsak va nomini yozib qo'ysak adashmaymiz. Demak, 3ta bo'ldi. Birinchi holat 2 2 3 trimetil pentan. Ikkinchi holatda 2 2 4 trimetil pentan. Uchinchi holatda 2 3 3 2 3 3 trimetil pentan bo'ldi. Ya'ni 3ta bo'ldi. 63-chi savolga A javob bo'ldi. 64. Alkan molekulasidagi uglerod atomlari orasida G sigma bog'lar soni, uglerod atomlar orasidagi sigma bog'lar soni. Mana uglerod uglerod bog'i bo'lsa, mana shuni o'rtasidagi sigma bog'lar soni, mana shuni biz demak M ga teng deb oladigan bo'lsak, M ga teng bo'lsa, molekuladagi jami atomlar sonini toping debdi. Molekuladagi jami atomlar sonini toping. Ya'ni alkan molekulasidagi umumiy atomlar sonini toping debdi. Umumiy atomlar. Endi xo'sh qaraymiz bu yerda. Alkan molekulasidagi uglerod atomlar orasidagi sigma bog'lar soni debdi. Sigma bog'lar soni uglerod atomlar o'rtasida n-1 bo'ladi. Bu uglerod uglerod bog'lari soni degani. Alkan n-ta bo'lsa, uglerod uglerod bog'lari soni n-1 bo'ladi. Ayni shu holatda, ya'ni umumiy formulasi CnH2n+2 bo'lgan holatida jami atomlar soni nechta bo'ladi mana? Jami atomlar shuni qo'shish kerak. Ya'ni 3n qo'shilgan 2 bo'libdi. Proporsiyaga e'tibor beramiz. n-1, demak, sigma bog'lar soni bo'lsa, 3n+2 jami atomlar soni bo'libdi. Endi bizaga aytishi bo'yicha
Orası da işte sigma bog'lar sonunu m deb oling degan. M. M bo'lganda qancha bo'ladi deb topishga urinib ko'ramiz buni. A tenglik m ko'paytirilgan 3n plus 2 n minus 1 bo'ldi. Demak, ushbu tenglik orqali bizga mana buni ifodalasak bo'ladi. Ya'ni n minus 1 teng m'ye. Bu yerdan n nimaga teng desa 1 qo'shib bo'lib o'tadi, m qo'shilgan 1 ga teng bo'ladi. M qo'shilgan 1 ga teng. Va bu yerdagi mana 3n plus 2 umumiy atomlar sonidagi n ni o'rniga keltirib m plus 1 ni qo'yamiz. 3 ko'paytirilgan n ni joyiga m plus 1 qo'shilgan 2 ni qo'yamiz. Tenglik. 3 ni m ga ko'paytiramiz. 3m qo'shilgan 3 karra 1 3 qo'shilgan 2 bo'ldi. Demak 3m qo'shilgan 5 bo'ldi. Demak xulosa shuki, agar alkan molekulasida uglerod bog'lari soni bizaga mana m bo'ladigan bo'lsa, xo'sh, mana bu yerda mana umumiy atomlar soni 3m plus 5 bo'laygan. 3m plus 5. Ya'ni D javob ekan. Asosiy zanjirda 6 ta uglerod atomi bo'lgan va molar massasi eng katta bo'lgan alkanda nechta uglerod atomi bor? Yana 6 ta uglerodni yozamiz. Mana bitta uglerod 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. 6ta uglerodni yozdik. Endi yon zanjirda radikallarni joylashtirib chiqamiz. Zanjirni har ikkala uchida bittadan metil qo'yamiz buni. Metilda endi shular mana. Uglerodni o'zini qo'yamiz, metil. Zanjirni har ikkala uchiga bittadan metil qo'ydik. Shunday radikalni joylashtirishimiz kerakki, uzun zanjir pastga tushib ketmasin. Ya'ni uzun zanjirda 6 ta uglerod atomi bo'lib qolsin. Misol uchun mana ikkinchisiga etil qo'yolmaymiz-da biz. Ikkinchisiga etil qo'ysak, asosiy zanjir mana pastga tushib ketadi, mana bunday bo'ladi mana. Va ishimiz xato bo'ladi. Shuning uchun buni qilmaymiz. Xo'sh, endi keyingilariga shunday radikal joylashtiramizki, shu radikalda 2 ta uglerod bo'lsin asosiy zanjirda mana etil bo'lishi mumkin deb o'ylashlaringiz mumkin, lekin undan tashqari yana uglerod yana joylashtiramiz, metil joylashtiramiz yana. Mana bu narsa bo'ldi mana. Ya'ni uchlamchi butilni joylashtirdik. Yana bo'lishi mumkinmi o'ylash kerak. Yana misol uchun uzunroq zanjir qilishimiz mumkinmi desa, yo'q, uzunroq zanjir qilmaymiz. Buni ana endi o'zimizni mana tekshirib ko'rish maqsadida, ishimiz to'g'ri yoki xatoligini ko'rish maqsadida uzun zanjirni boshqa xil holatga tanlab ko'rsak-chi, mana bunday tanlab ko'rsak, bo'lishi mumkinmi desa, yo'q, bunda xato bo'ladi, chunki 5 ta uglerod atomi bo'ldi. Xo'sh, boshqa holatlarni tanlab ko'rish kerak. Asosiy zanjir 5 ta uglerod atom bo'ldi. Ana bu asosiy zanjirda 6 ta uglerod atom bor-ku. Shuning uchun u holat xato bo'ldi. Mana bu zanjirdachi. 6 ta uglerod atom bo'ldi va hozirgi o'sha modda bilan baribir bir xil bo'ladi nomi. Uglerodlarni sanaymiz. Demak, uglerodlar yig'indisi 26 bo'ldi. C 26 H 54 bo'ldi. C 26 H 54. Qaysi modda? C 26. Nomi geksa kozan bo'ldi. C 8 H 18 formulasiga mos keladigan asosiy zanjirda 6 ta uglerod atomi saqlagan eng ko'pi bilan nechta alkan bo'lishi mumkin degan 65-chi savolda. C 8 H 18. C 8 H 18 bu oktan bo'ladi. Ma'lumot uchun oktanni 18 ta izomeri bor. Endi bizaga aytilishi bo'yicha asosiy zanjirda 6 ta uglerod atomi bo'lishi kerak. Asosiy zanjirda 6 ta uglerod atomi bo'ladigan bo'lsa, mana 6 ta yozdik. Demak, asosiy zanjirda 6 ta uglerod atomi bo'ladigan bo'lsa, 8 dan 6 ni ayiramiz. Yon zanjirga qoladigani 2 ta. 2 degani 2 ta metil yoki bitta etil bo'lishi mumkin.
Dastlab ikkita metillik holatini yozamiz. Aytaylik, mana bu ko'rinishga yozdik mana. Bu bizaga qaysi ko'rinish bo'ldi desa, 2 3 dimetillik ko'rinishi bo'ldi. 2 3 dimetil geksan bo'ldi. Keyingisi yana asosiy zanjirdagi uglerodlar sonini 6 ta qilamiz. Xo'sh, endi 2 ga va 4 ga joylashtiramiz. Raqamlab qo'yamiz. Demak, buni nomi 2 4 dimetil geksan bo'ldi. Keyingisi yana uglerodlar sonini 6 ta qilamiz. 2 ga va 5 ga joylashtiramiz va raqamlaymiz. 2 5 dimetil geksan bo'ldi. 2 6 dimetillik bo'lishi mumkin emas. Endi dimetillik holatini ko'ramiz. Dimetillik holati asosiy zanjirda yana 6 ta uglerod atomini olib keldik, mana 6 ta bo'ldi. Xo'sh, endi dimetillik holati mana 1 2 3 4 5 6. Demak bu 2 2 dimetil geksan ko'rinishini yozdik. Keyingisi 6 ta ular atom yozdik. Endi xuddi shuni 3 3 holatiga olib o'tdik. Va raqamlaymiz. 1 2 3 4 5 6. Demak bu 3 3 dimetil geksan bo'ldi. 4 4 dimetil geksan bo'lishi mumkinmi? Mana pastdan yozaman. 4 4 dimetil uglerodlar soni 6 ta qildik. Mabodo xato raqamlaydigan bo'lsak, mana 4 4 dimetil bo'ladi deb o'ylashimiz mumkin, ammo raqamlash hozir chap tomondan ketgan, lekin chapdan emas, aslida yaqin tomondan, ya'ni o'ng tomondan boshlash kerak. 1 2 3 4 5 6. Bu bizaga 3 3 dimetillik holati bo'ldi. 3 3 dimetillik holati esa hozir takrorlandi. Demak, ushbu ko'rinish bo'lmaydi. Xato bo'ldi. Va endi etillik holatiga o'tamiz. Asosiy zanjirda uglerodlar sonini yana 6 ta qildik. 2 ga etil joylashmaydi. Etilni 3 ga tashadik. Asosiy zanjirni belgilab raqamlaymiz. 3 etil 6 taligi geksan bo'ldi. 4 etillik bo'lishi mumkinmi? 4 etillik bo'ladigan bo'lsa, raqamlash xato bo'lgan bo'ladi. U 3 etillik bilan bir xil bo'ladi. Demak, asosiy zanjirda 6 ta uglerod atom bo'lgan holatdan bitta qolibdi. Asosiy zanjirda 6 ta uglerod qilamiz. 3 ga va 4 ga metil qo'yamiz. Raqamlaymiz. 1 2 3 4 5 6. Asosiy zanjirni tanlab qo'ydik mana. 3 4 dimetil geksan bo'ldi. Umumiy nechta bo'ldi hozir? Sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7. Demak, umumiy 7 ta bo'ldi. Qaysi kalit ekan? V javob ekan. 66-chi savol. Demak, virus reaksiyalari ekan. Birinchi moddamiz CH2, keyin brom bor, keyin CH, CH3 qalqishcha bo'lganligi uchun mana pastga tushdi. Keyin CH2, CH3 ekan. Xo'sh, va keyingi moddamiz CH3, CH, brom, CH3 bo'ldi. Shunga natriy qo'shilibdi. Demak, bu virus reaksiyasi ekan. Bu radikalni R1 deymiz, bunisini R2 deymiz. Misol uchun birinchi kombinatsiya aytaylik R1, R1 kombinatsiyasini yozamiz. CH2, CH, CH3, CH2, CH3. Birinchi moddada mana brom bor edi, birinchi moddani o'zini mana shuni yozadigan bo'lsak, bromni o'chirsak radikal qoldi. Mana shu radikal. Ayni shu qismidan yana bitta bog'laymiz. CH2, CH, CH3, CH2, CH3 bo'ldi. Xo'sh, endi keyingi kombinatsiyamiz R2, R2 kombinatsiyasi bo'ldi. R2, R2 kombinatsiyasini yozamiz. CH3, CH, CH3, brom bo'ldi. Aynan o'sha moddaning o'zini yozib olindi.
Endi bromni o'chiramiz, radikal qoldi. Izopropil radikali qoldi. Endi shundan yana bitta bog'laymiz. R2 R2 kombinatsiyasi bo'ldi. Endi keyingi kombinatsiyamiz bu R1 R2 kombinatsiyasi ekan. CH2 CH CH3 CH2 CH3 bo'ldi. Endi bu R1 ni yozdik, endi R2 ni yozamiz. CH CH3 CH3 bo'ldi. Bizaga so'ralgan narsa olingan alkanlar tarkibidagi birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi uglerod atomlari sonini toping debdi. Birlamchilarni sariq qilib yib chiqamiz olingan alkanlardagini. Xo'sh, birinchi mana R1 R1 ni belgilab oldik, faqat CH ushlani. R2 R2 ni ichidagi CH ushlani belgilab qo'ydik. Keyin R1 R2 ni ichidagi CH ushlani belgilab qo'ydik. Mana. Demak, ushlani sanab chiqamiz. Demak, CH ushlar, ya'ni birlamchilar 12 ta ekan. Endi ikkilamchilar, ikkilamchilarni ko'kka bo'yab chiqamiz, CH ikkilani mana. Demak, 6 ta bo'ldi. Uchlamchilar CH ekan. CH'larni xuddi shunday belgilab oladigan bo'lsak, demak 12 6 6 bo'ldi, to'g'rimi? 12 6 6 bo'ldi. Bu bizaga C javob bo'ldi mana. 67-savol. İkilamçı butil bromid ve uçlamçı butil bromid natri bilan o'zaro ta'sirlashganda. İkilamçı butil bromid CH3, CH, brom, CH2, CH3. Uçlamçı butil bromid demak CH3'dan 3'te bo'ladi. Mana CH3'dan 3'te bo'ldi, keyin brom natri bilan ta'sirlashdi. Natri bilan ta'sirlashdi. Hosil bo'lgan alkanlardagi birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi uglerod atomlari sonini toping debdi. Hozirgi ko'rganimiz kabi R1 va R2 deb belgilab olamiz. Birinchi R1 R1 kombinatsiyasini yozamiz. CH3 CH CH2 CH3 CH CH2 CH3 Bu yoqda yana CH3 bor. Mana R1 R1 kombinatsiyasi yozib oldim. Ya'ni ikkita ikkilamchi butilni. Endi R2 R2 kombinatsiyasini yozamiz. R2 R2 kombinatsiyasi. CH3'dan 3'tasini yozdim va bromni o'chirib yozamiz mana. Bromni o'chirib yozdik. Bu uchlamchi butil radikali bo'ldi. Shundan yana bitta yozamiz. Aynan o'sha radikal tovoq elektroni bor qismidan birlashtirdik. Bu ikinci modda bo'ldi. Endi keyingi kombinatsiyamiz R1 R2 kombinatsiyasi bo'ladi. Xo'sh. Demak, R1 ni yozamiz CH3 CH2 CH CH3. Aynan shuni o'zi faqatgina metilni pastga tushirib yozaman. Bundan keyin uchlamchi butil radikal yoziladi. Mana uchlamchi butil radikal yozildi. Endi birlamchi bu yerda so'ralgan narsa birlamchi, ikkilamchi va uchlamchi ular atomlari sonini toping. Birlamchilarni mana sariq qilib yib chiqamiz, CH3larni mana. Barcha CH3larni belgilab chiqamiz. Endi ikkilamchilar CH2lar, CH2larni ham belgilab chiqdik. Qolganlar uchlamchilar CH ko'rinishlari, to'rtlamchilar C ko'rinishlarini topasizlar. Demak, hammasini sanab chiqadigan bo'lsak, 15 3 3 hosil bo'ldi. A javob bo'lay ekan. 68-savol. 68-savolda formulalar berilgan. CH3 CH CH3 CH3'dan 2'te iken CH3'dan 2'te ondan keyin brom bor. Xo'sh, ondan keyin izopropil bromid berilgan. İzopropil bromid qo'shilgan natriy. Yana hozirgiday
Demek R1 radikali, R2 radikali deyimiz. Birinci R1, R1 kombinasyasını yazamız. R1, R1 kombinasyası. Demek CH3, CH, CH3, CH, CH3, CH3, CH3'dan 2'de. Bundan ki yine C, CH3'dan 2'de. Ana şu kısımdan bir ikkende demek. CH, CH3, CH3 bölü. Bu R1, R1 kombinasyası bölü. Endi R2, R2 kombinasyasını yazamız. CH3, CH, CH3. Mana bu izopropil radikali bölü. Şundan iki tasını birleştirişimiz gerek. Demek CH, CH3, CH3 bölü. İki tasını birleştirdik. Endi R1, R2 kombinasyasını yazamız. CH3, CH, CH3, C, CH3'dan 2'de, CH, 2'de, CH3 çekeyim bunu. Şimdi bize soru algenlerse 18 gün. 1 lamçı, 3 lamçı, 4 lamçı uglerod atomları sonunu topin deyipti. 1 lamçı, 1 lamçı, 2 lamçı, 4 diye olması 8 iken bu. 1 lamçı, 3 lamçı, 4 lamçı. 1 lamçı lanı. Demek sarkı bir yayımız. CH görünüşü de bana. 1 lamçı lanı belgilep çıktık. 2 lamçı lanı CH 2 görünüşü de bölgede. 2 lamçı sözü yok. Hoş. 3 lamçı lanı CH görünüşü de bölgede. Sanap çıkasıyla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da bölü. 4 lamçısı demek 3 da bölü. 18, 6, 3. Kayıttan sanıp çıkalımız 18, 6, 3 bölü. Yani D cevap. 1 lamçısı CH görünüşte bölü. 2 lamçısı CH2 görünüşte bölü. 3 lamçısı CH görünüşte bölü. 4 lamçısı C görünüşte bölü. Demek 69'a A cevap iken, 70'e V cevap iken, 71 ga C javob ekan. Hozirgi o'sha aytilgan reaksiyalarni takrorlaydi. 71 ni izohlaymiz. 71 ga aytgan quyidagi formulalar bilan necha xil birikma berilgan? Birinchi berilgan birikmani ochib chiqamiz. CH3 CH2 CH CH3 CH2 CH3 rakamlayımız 1 2 3 4 5 3 metil pentan devam etmemiz ikincisi CH3 CH2'den 2'de CH, CH3, CH3. Rakamlayımız 1, 2, 3, 4, 5. Ön tamamından boşladık. Sababı ön tamamından radikal yakın. Noma 2 metil 5 taligi pentan bölü. Üçüncü moddaga öttük. Üçüncüsü CH3, CH2. CH pastga CH tushadi. CH pastga CH tushadi. CH3. O'ng tomonni. Ha, bu adashib 4-inchisiga o'tib ketamiz. CH3, CH2, CH, CH3 pastga tushdi, CH. Ha, bu 4-inchisi ekan demak. O'chirib 4 deb yozib qo'yamiz. Raqamlaymiz o'ng tomondan boshlab. Demek 2, 3, dimetil, 5 taligi pentan bölü. Şimdi 3'ünü kaytadan yazalımız. 3'üncüsü CH3, CH2, CH, paska CH3 tuşadı. Kinsi 2H5, yani CH2, CH3. Rakamlayımız 1, 2, 3,
4, 5. Nomi 3 metil pentan bo'ldi. 5-inchisiga kelib qoldik. 5-inchisi 5 CH3 CH CH3 CH yana pastga CH tushadi. CH2 CH3 raqamlaymiz. 1 2 3 4 5 nomi 2 3 dimetil 5 taligi pentan bo'ladi. 6-inchisiga o'tamiz. 6-inchisi CH 3 CH pastga CH tushadi. Keyin CH2, keyin yana bitta CH2, keyin CH3 bo'ldi. Raqamlaymiz. 1 2 3 4 5. 2 metil 5 taligi pentan bo'ldi. Endi nechta yangi nom tilga olinibdi, shuni topamiz. 2 metil pentan bitta to'g'ri belgisini qo'yamiz. 3 metil pentan ekan birinchisi. Keyin 2 metil pentan 2 ta yangi nom, 2 3 metil pentan bu ham yangi nom, 3 metil pentan takrorlanibdi. Demak, 3-inchisini o'chirib qo'ydik. 5-inchisi 2 3 metil pentan takrorlandi. O'chirib qo'yamiz. 2 metil pentan takrorlandi. O'chirib qo'yamiz. Yangi nomlar 3 ta ekan. Demak, bu yerda 3 ta modda bor o'zi yoki 3 xil modda bor desak ham bo'ladi. Ya'ni D javob ekan. 72 tarkibida maksimal uchlamchi uglerod atomlari tutgan C8H18 tarkibli alkan xlorlanganda necha xil monoxlorli osila olish mumkin? Demak, CH3 CH CH3 yana bitta CH CH3 yana bitta CH CH3 keyin CH3. Mana shu moddada mana asosiy zanjirda 5 ta uglerod bor. Yon zanjirda esa 3 ta metil bor mana. 5 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak 8 ta bo'ladi. Haqiqatda bu bizaga oktanni izomeri bo'ldi. Oktanni izomer, ya'ni 2 3 4 trimetil pentan bo'ldi. Mana shu moddaga eng ko'p uchlamchi uglerod bor. Oktan izomerlari nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, mana shu xlorlanganda necha xil monoxlorli hosila olish mumkin degan. Demak, 72-chi masalada bizaga monoxlorlanganda necha xil monoxlorli hosila olish mumkin degan savolda o'zi. Endi buning uchun biz radikal izomeriya nima ekanligini bilishimiz kerak. Radikal izomeriya nima ekanligini tushunishimiz kerak bo'ladi. Endi bir valentli alkil radikallarini nomlashda bitta qoida bor, shuni aytaman. Alkil radikallarini xalqaro nomlashda tok elektron joylashgan uglerod birinchi uglerod deb qaraladi. Va raqamlashda uzun zanjir tomonga qarab ketiladi. Masalan, 2 metil butandan hosil bo'luvchi bir valentli alkil radikallari 4 xil bo'lishi mumkin. O'zi 5 ta chiqadi, lekin 2 metil butil bularni takrorlaydi. Demak, 72-chi savolni davom ettiradigan bo'lsak, 72-chi savolga aytib o'tdik, 2 3 4 trimetil pentan izomeri bu uchlamchi uglerodlarga eng boy bo'lgan oktan izomeri bo'lib hisoblanadi. Endi bundan qanaqa xlorlanganda monoxlorli hosilalar hosil bo'lishi mumkin ekan yozamiz. Birinchi uglerodagi CH shuni CH2 qilamiz va xlor bog'laymiz. CH CH3 CH CH3 CH CH3 CH3 bo'ldi.
Bundan keyin ikinci uglerotdagi vodorodni chiqarib yuboramiz. İkinci uglerotdagi vodorodni chiqarib bunga xlor biriktiramiz. CH3 CCH3 CH CH3 CH CH3 CH3 bo'ldi. Demak, xlor qo'ydik bu yerga. Keyingisi 3-chi uglerotdagi CH3dagi bitta vodorodni chiqaramiz. O'sha uglerotdagi bitta vodorod chiqaramiz. Demak, buni yozamiz CH3 CH CH3 CCH3 va qolganlar zarrachalarini yozib chiqamiz. Bitta xlor yozdik. Undan keyingisi yana bitta o'sha vodorodni chiqaramiz. Va xlor yozdik buni. Bu keyingisi bo'ldi mana. Mana shu 4 ta monoxlor losilar bo'lishi mumkin. Mana shu 4 ta monoxlor losilar bo'lib hosila bo'lishi mumkin. Qolgan hosilalar shuni takrorlaydi. Qolgan hosilalar shuni takrorlaydi. Endi buni nomini hosil qilishimiz mumkin. Asosiy zanjirni tanlab. Birinchisi. Demak 2 3 4 trimetil 1 xlor pentan bo'ldi. Keyingisi 2 3 4 trimetil 2 xlor pentan bo'ldi. Keyingisi 2 3 4 trimetil 3 xlor pentan bo'ldi. Keyingisi asosiy zanjirni xlori bor zanjir deb belgilab olishimiz kerak. Shunaqa qoida bor mana. Asosiy zanjirni xlori bor zanjir dedik. Bunga endi raqamlaydigan bo'lsak 1 2 3 4 bo'ldi. 3 ga metil bor, 3 metil, 2 izopropil, 1 xlor, 4 taligi butan bo'ldi. Umumiy 4 ta monoxlorli hosila chiqdi. 72 ga demak C javob bo'lar ekan. 73. Alkan molekula tarkibidagi tarkibida uglerod va vodorod atomlari yig'indisi 26 ta va xlorlanganda 5 xil monoxlor losil olinsa, alkan nomini toping. Demak, alkanning umumiy formulasi CnH2n plus 2 bo'ladi. Molekulasida vodorod atomlari yig'indisi 26 ekan. Demak, vodorodlar mana 2n plus 2 bo'ladi, to'g'rimi? Vodorodlar yig'indisi deb aytgan, to'g'rimi? Uglerod va vodorod atomlari yig'indisi ekan. Ha, demak, bu yerda uglerodni ham qo'shishimiz kerak ekan. Hammasini qo'shadigan bo'lsak, hammasini qo'shamiz, 3n plus 2 bo'ladi. 3n plus 2 tenglik 26. 3n tenglik 24, n tenglik 8. C8 H 18, ya'ni oktan ekan. Va xlorlanganda 5 xil monoxlorli hosila olinsa, alkan nomini aniqlang. V javobdan boshlab yozib ko'radigan bo'lsak, asosiy zanjirda 5 ta uglerodi bor, ya'ni pentan debdi. 5 ta uglerodi bor asosiy zanjirda, mana yozdik. Uchga etil debdi. Uchga etil bog'ladik. 2 ga metil debdi. 2 ga metil bog'ladik. Vodorodlarni ham tuyindirib chiqamiz tushunarli bo'lishi uchun. Demak, bir boshidan yozadigan bo'lsak, dastlabki 2 ta metillar bir xil imkoniyatga ega. O'zaro aylanib turadi bu narsa. Shuning uchun bu ikkalasidan bitta bo'ladi. Ikkalasidan bitta bo'ldi. Xo'sh, endi undan 1 deb yozamiz. Shuning uchun ayrim raqam bilan 1 deb emas,
Chalkashib bo'lmasligi uchun. C hashtagi bitta vodorod ketishi mumkin. Bunga 2 deymiz. Ikkinchi holat bo'ldi. Keyingi C hashtagi ham ketishi mumkin. Buni 3 deymiz. CH2 dagi vodorod ketishi mumkin bitta. Bu ham 4 bo'ldi. CH3 dagi ketishi mumkin 5 bo'ldi. Yon zanjirda joylashgan etillarni, yon zanjirda joylashgan etillarni mana pastga qarab mana 6 bo'ladi yoki 7 bo'ladi deb yozmaymiz. Chunki etillar bir xil imkoniyatga ega bo'libdi. Mana etil ikkalasi bir xil CH'ga bog'lanibdi va o'zaro aylanib turibdi. Demak, 5 xil bo'lgani 5 xil bo'lgani. Bu V javob ekan. V javob. 74. Teng massada olingan natriy atsetat va natriy shixor aralashmasi qizdirildi. Reaksiyadan so'ng olingan qattiq qoldiq massasi 14.8 gram bo'lsa, ajralgan metan hajmini aniqlang. Reaksiyani yozamiz. CH3 COO natriy qo'shilgan natriy OH. Bu Duyuma reaksiyasi hisoblanadi. Bu yerda natriy karbonat bilan metan gazi ajralib chiqadi. Teng massada olingan deb aytdi. Demak, har ikkalasini massasini teng deb olamiz. Yo x gramdan deymiz, yoki aniq massa beramiz. Natriy atsetatning molar massasi 82. Natriy shixori esa 40. 82 gramga 40 gram reaksiya kirsa, demak, 1 mol bizaga metan ajralib chiqibdi. 1 mol metan gazi 22.4 litr bo'ladi normal sharoitda. O'zimizdan dastlabki massani biz tanlashimiz kerak bo'ladi. Teng massada deb aytgan. O'zimdan 82 gramdan deb olamiz o'zimizdan. Xohlasak 100 gramdan deymiz, farqi yo'q. 82 gram natriy atsetat, 82 gram natriy shixor. Qancha reaksiya kirishdi? 82 gram natriy atsetatida 82 gram reaksiya kirishdi. Natriy atsetatdan qolmadi ortiqcha. Ammo natriy gidroksiddan qoldi ortiqcha. 82 gram edi, 40 gram reaksiya kirishdi. O'ttiz. Ayo, 42 gram ekan. 42 gram ortiqcha qoldi. 42 gram natriy shixordan ortiqcha qolganda ajralgan gaz hajmi 22.4 litr bo'libdi. Endi masalaga aytgan 14.8 gram ortiqcha qoldi deganmi? Yo, 14.8 gram qattiq qoldiq hosil bo'ldi degan ekan. Demak, masalani davom ettiramiz. 40 gram natriy shixordan qancha qattiq qoldiq hosil bo'libdi? Natriy karbonat molar massasi 106 gram. 106 gram natriy karbonat hosil bo'ldi. 42 gram natriy shixor ortiqcha qoldi. Mana shu ikkalasi birga oxirgi qattiq modda massasini tashkil etadi. 106 ga qo'shamiz 42 ni. Demak, ikkalasini yig'indisini oladigan bo'lsak 148 gram bo'ladi. 148 gram qattiq qoldiq bo'lganda 22.4 litr gaz bo'libdi. Bizaga qattiq qoldiqning massasini 14.8 gram degan. Qancha gaz bo'ladi? 2.24 litr gaz bo'ladi. V javob. 75-chi savolga teng massada metan va xlor o'rtacha molar massasi berilgan, 1.1 mol aralashma ekan. Quyosh nuri tushirilganda hosil bo'lgan molar massasi katta organik modda massasini hisoblang deyilgan. Reaksiya bosqichma-bosqich boradi deb hisoblang. Birinchi ish o'rtacha molar massa, mana metan CH4 16 molar massaga ega, xlor 2 71 molar massaga ega, o'rtacha molar massa 46 bo'libdi. 71 dan 46 ni ayiramiz. 25, 46 dan 16 ni ayiramiz. 30 bo'ldi. İkkalasini qo'shishimiz ham mumkin. 5 ga qisqartirsak 5 ga 6 bo'ldi. Qo'shamiz 11. Bizaga 1.1 mol degan.
n1 qancha bo'ladi, n2 qancha bo'ladi? 0.5 molga 0.6 mol bo'ladi. Yaxshi, endi reaksiyani yozamiz. Metan qo'shilgan xlor bosqichma-bosqich boradi. Birinchi CH3 xlor qo'shilgan H xlor bo'ladi. Demak, bu holatda metan 0.5 mol ekan, xlor 0.6 mol ekan. Kichkinasi bilan olamiz, ya'ni metan 0.5 mol reaksiya kirishdi. Xlordan ham 0.5 mol reaksiya kirishadi. Metil xloriddan ham 0.5 mol hosil bo'ladi. H xlordan ham 0.5 mol hosil bo'ladi. Endi xlor o'zi bizaga 0.6 mol edi, lekin 0.5 mol reaksiya kirishibdi. Qanchadir xlor qoladi? Qancha qoladi xlor? 0.1 mol xlor qoladi. Hosil bo'lgan metil xlorid bilan bu xlor yana reaksiya kirishishi mumkin. Va hosil bo'ladi dixlor metan plus H xlor. Demak, 0.1 mol metil xlorid ham reaksiyaga kirishadi va dixlor metandan ham 0.1 mol hosil bo'ladi, H xlordan ham 0.1 mol hosil bo'ladi. Demak, bu yerda qaysi moddalar oxiriga qolibdi? Yozamiz. CH3 xlor. Dastlab 0.5 mol reaksiyadan hosil bo'ldi. 0.1 mol reaksiya kirishib ketdi. Qancha qoldi? 0.4 mol qoldi. Undan tashqari H xlor birinchi reaksiyada 0.5 mol hosil bo'lgan edi, ikkinchi reaksiyada 0.1 mol hosil bo'ldi. Qo'shamiz 0.6 mol ekan. Undan tashqari CH2 xlor 2, ya'ni dixlor metan 0.1 mol ikkinchi reaksiyada hosil bo'lmoqda. Hosil bo'lgan, demak, moddalarning ichiga faqat mana dixlor metanni molar massasi kattaroq bo'libdi. Demak, mana shu dixlor metanni bizaga massasi so'ralgan. Dixlor metan massasini topishimiz uchun 0.1 ni ko'paytiramiz molar massasiga. 85 ga ko'paytiramiz. 8.5 gram bo'ladi molar massasi. Katta bo'lgan organik modda orqali o'sha moddaning massasini topsak 8.5 bo'lekan ajoyib. 76. 19.6 gram noma'lum metal atsetatga metal OH ta'sir ettirilganda 27.6 gram metal karbonat hosil bo'lgan bo'lsa, olingan bo'lsa, ajralgan gaz miqdorini massada toping debdi. Demak, noma'lum metal atsetat. Metal atsetat bir valentli ekan, yozilgan formulasi bo'yicha, ya'ni bitta o'ziga OH'ni biriktirganligi uchun metal OH qo'shilgan mana. Duyuma reaksiyasi bilamiz. Bu yerda metal 2 CO3, ya'ni metal karbonat va CH4 metan gaz moddasi ajralib chiqibdi. Endi 19.6 gram metal atsetat ekan. 19.6 gram deb yozdik. 27.6 gram metal karbonat ekan. 27.6 gram dedik. Birinchi usuli bu tenglama usuli hisoblanadi. Ya'ni metalni massasini x deb olamiz. Atsetat anionni massasi 59, metal massasi esa x bo'ldi. Metal 2x, karbonat esa 60 bo'ldi. Qarama-qarshi tomonlarni ko'paytirib ishlashimiz kerak. Ya'ni 27.6 ni ko'paytiramiz 59 qo'shilgan x ga, 19.6 ni ko'paytiramiz 2x qo'shilgan 60 ga. Qarsni ochib chiqib, x larni bir tomonga, ozod sonlarni bir tomonga o'tkazib, x ni topsak 39 chiqadi. 39 bu kali ekan. Demak, kali bo'lsa, reaksiyani bitta yozamiz yana. CH3 COO kali qo'shilgan kali OH hosil bo'ladi kali karbonat bilan metan ekan. Demak, 16 gram metan ajralayotgan paytida kali karbonatning massasi 138 edi. Bizaga 27.6 degan shunga qancha? Proporsiyani bajaramiz. 3.2 gram bo'ladi. 3.2 gram D javobiga to'g'ri keladi.
77 savol. 0,2 mol alkil radikali tarkibida proton, elektron va neytronlar yig'indisi 18 bo'lsa, alkil radikalini toping. 0,2 molida 18 Na ga teng. 1 molida qancha deymiz? 1 molini topamiz qancha ekanligini. 90 ko'paytirilgan Na. Ya'ni proton, neytron va elektronlar yig'indisi degan. Proton va neytron yig'indisi degani bu aslida massa degani bu. Proton bilan neytron yig'indisi degani bu massa degani. 1 molga nisbatan olsak molar massa degani. Molar massa ustiga elektron qo'shilgan degan ma'no kelib chiqibdi bu yerda. Molar massasining ustiga elektron qo'shilgan. Endi bilamiz alkil radikalning umumiy formulasi CnH2+ bir bo'ladi. Molar massasiga keladigan bo'lsak 14N qo'shilgan 1 bo'ladi. Mana bu bizaga proton bilan neytronning yig'indisi kelib chiqdi. Endi ustiga elektronni qo'shishimiz kerak. Uglerodga 6 ta elektron bor, 6N bo'ladi. Vodorodga esa 1 ta elektron bor, 2N plus bittasiga 2N plus 1ni o'zi bo'ladi. Mana shu hammasining yig'indisi 90 ga teng ekan. Demak, Nlarni qo'shib olamiz mana 14N, 6N, 2N. Hammasini qo'shamiz. 22N bo'ldi. Xo'sh. 1 ga 1 ni qo'shamiz. 2 90 ayirish bo'ladi. 90 dan 2 ni ayiramiz. 88 ekan. N tenglik 4 ekan. Demak, butil radikalini biror-bir izomeriya bo'lishi mumkin. Birlamchi butil, ikkilamchi butil, uchlamchi butil yoki izobutil ham bo'lishi mumkin. Demak, 77 ga butil radikali. A javob ekan. 78. Noma'lum alkil yodid va yetarli miqdordagi natriy metali o'rtasidagi reaksiya borgan, demak, o'ng va chap tomonda tenglamas. Atomlar yig'indisi 36 ga teng bo'lsa, reaksiyadan hosil bo'lgan alkanni aniqlang deyilgan. Alkil yodidni, demak, biz R yod ko'rinishida yozsak bo'ladi, qo'shilgan natriy. Hosil bo'ladi natriy yodid va simmetrik alkan. Reaksiyani tenglashtiramiz. R galogenni oldiga 2 qo'yamiz, natriyni oldiga 2, natriy yodidga ham 2 yozamiz. Endi proporsiyani bajaramiz. Proporsiyani bajaradigan bo'lsak, xo'sh, radikalning ichiga qancha atom borligi aniq emas, x deb olamiz shuni. X deb olamiz, demak, radikalda x bor, yodda bitta bor, ko'paytirilgan. 2 qo'shilgan, natriyda 2x. 2 ta o'zi natriyda qo'shilgan. Natriy yodidda 2 ko'paytirilgan 2, ya'ni 4 ta 2 molida. Radikalda x deb aytdik, demak 2x bo'ladi. Hammasining yig'indisi 36 ga teng ekan. Demak, tenglama ochib chiqamiz. 2x qo'shilgan 2 qo'shilgan, demak sonlarni o'zini qo'shadigan bo'lsak, mana 2 ga qo'shamiz 4 ni. 6 bo'ladi. Qo'shilgan yana 2x tenglik 36. X larni belgilaymiz. 4x tenglik 28. X tenglik 7 ekan. Demak, qaysidir o'sha alkil radikalining ichiga CnH2+ bir nechiga 7 ta atom bo'libdi. Mana shu atomlarni hammasini qo'shishimiz kerak ekan. Ya'ni N qo'shilgan 2N+1 yig'indisi 7 ekan. 3N tenglik 6. N tenglik 2 ekan mana. N tenglik 2. Demak, C2, H5 yodid ekan. Radikal bu etil radikali ekan. 78 ga hosil bo'lgan alkanni toping debdi. R hosil bo'libdi. Ya'ni ikkita etil radikalini birlashtiradigan bo'lsak, normal butan hosil bo'ladi. Normal butan. Normal butan V javob ekan. 79-chi savol. Vuyurs reaksiyasi bo'yicha 1 moldan olingan metil va etil xlorid aralashmasiga mol miqdorda natriy metal ta'sir ettirilganda 13.2 gram propan olingan bo'lsa, necha litr etan hosil bo'lgan? Demak, metil xlorid CH3 xlor. Ikkinchi moddamiz etil xlorid CH3
CH2 xlor qo'shilgan natriy. Teng mol miqdordan olingan ekan. Demak, CH3 ya'ni R1 ko'rinishi bo'ldi. CH2 etil bo'ldi. Shu etildan yana bitta yozamiz. Normal butan ko'rinishi bo'ldi. Undan tashqari propan ko'rinishi bo'ldi. Qo'shilgan natriy xlorid bo'ldi. Endi buni tenglashtiradigan bo'lsak, 3 ta metil xloridga, 3 ta etil xloridga, natriyga 6 mol, natriy xloridga ham 6 mol degan. Bizga 13.2 gram propan olingan bo'lsa, necha litr etan hosil bo'ladi? E'tibor beringlar. Mana belgilab qo'yamiz. Propanni belgilaymiz, etanni. Mol nisbatiga agar qaraydigan bo'lsak, mol nisbati nechiga necha? 1:1. Bu degani propan 1 mol bo'lsa, ya'ni 44 gram bo'lsa, etan ham 1 mol bo'libdi. Ya'ni 22 yu 10.4 litr bo'libdi. Bizaga 13.2 gramga qancha deyilgan? Proporsiyani bajaramiz, 6.72 litr bo'ladi. 6.72 litr D javob. 80-inchi savol. 1.2 litr metan xlorlanish reaksiyasi natijasida trixlor va tetraxlor metandan iborat 70.1 gram aralashma hosil bo'ldi. Reaksiya uchun sarflangan xlor miqdorini aniqlang deyilgan. Demak, reaksiyani yozadigan bo'lsak, metan qo'shilgan xlor. Ikkita reaksiya yozayotganimiz sababi ikki xil mahsulot hosil bo'libdi. Birinchi mahsulot, misol uchun trixlor metan yoki xloroflorum CH xlor 3 qo'shilgan H xlor. Ikkinchi mahsulot C xlor 4, ya'ni tetraxlor metan 3 bu o'tirishda ishlatiladi. Endi buni reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsak, H xlorning oldiga 3, birinchi reaksiyada xlorning oldiga ham 3, ikkinchi reaksiyada xlorning oldiga 4, H xlorning oldiga ham 4 bo'ldi. Endi bizaga aytgan dastlabki metan deb. Demak, metanning umumiy miqdori 1.2 litr hajmi, miqdor jihatdan oladigan bo'lsak 0.5 mol bo'ladi. Endi mahsulotlar bular CH xlor 3 va C xlor 4. Mana shu ikkalasini massasining yig'indisi demak 70.1 gram ekan. Sistema usuli bo'yicha ishlaymiz. Ya'ni birinchi reaksiya kirishgan metanni x mol deymiz, ikkinchi reaksiya kirishgan metanni y mol deymiz. Undan shuncha moldan hosil bo'ladi moddalar. CH xlor 3 ning molar massasi o'zi aytilgan 119.5 deyilgan. CH xlor 4 ning molar massasini topamiz. CH xlor 4 molar massasi 154 ekan. Endi sistemani bajaradigan bo'lsak, x qo'shilgan y tenglik 0.5 119.5 x qo'shilgan 154 y tenglik 70.1. 154 ga birinchi tenglamani ko'paytiramiz va yozamiz. 154 x qo'shilgan 154 y tenglik 154 yarmi 77. İkinci tenglama 119 yarım x qo'shilgan 154 y tenglik 70.1 ekan. E'tibor qilamiz 154 y 154 y ikkita tenglamaga bir xil hosil bo'ldi. Demak, endi ayiramiz. Birinchi tenglikdan ikkinchi tenglikni ayiramiz. 154 yarim 154 dan 119 yarim ayiriladi. 34 yarım x tenglik 77 dan 70.1 ayrılsa 6.9 ekan. Demak x tenglik 0.2 ekan kelib chiqdi. Demak bundan xulosa kelib chiqadiki y 0.3 ekan chunki yig'indisi 0.5 edi. Masala shartiga sarflangan xlorning
miqdorini toping degan N xlor 2 tenglik. Birinchi reaksiyaga e'tibor qiladigan bo'lsak, xlor 3x, ikkinchi reaksiyada esa 4y. 3 ko'paytirilgan x 0.2 kelib chiqdi. 4 ko'paytirilgan y 0.3 kelib chiqdi. 3 ni 0.2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 0.6, 4 ni 0.3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 1.2, 1.2 ga 0.6, 1.8 mol ekan. Demak, A javob ekan. 80-masalada A javob bo'ldi. 81-savol. Ekvivalentlar nisbatida olingan alkan va is gazdan iborat 14.4 gram aralashma yondirilganda 0.8 mol karbonatni hosil bo'ldi. Alkanni toping. Demak, ekvivalentlar nisbatida olingan alkan. Alkan CN H2N plus 2 bo'ladi. Yonish tenglanmasida 1.5N plus 0.5 kislorod ishtirok etadi. N mol karbonat angidrid va N plus 1 mol suv hosil bo'ladi. Is gazini ham 1 mol yondirilganda 1 mol karbonat angidrid hosil bo'ladi. Kislorodning oldiga yarim koeffitsiyentini qo'ydik. Endi keraklarni mana belgilab qo'yadigan bo'lsak, alkanni aytgan bizaga va hosil bo'lgan karbonat angidridni, is gazi va hosil bo'lgan karbonat angidrid aytilgan. Ekvivalentlar nisbat degani bu teng miqdorda degani. Ya'ni dastlabki aralashmada alkanni va is gazini miqdori teng degani. Bundan xulosa kelib chiqadiki, ikkalasi miqdori teng ekan. Misol uchun x mol alkan bo'lsa, is gazi ham x mol ekan. 1 mol alkandan n mol karbonatga hosil bo'libdi. Demak, x n mol karbonatga hosil bo'ladi, mol jihatdan olsak. X mol bundan x mol karbonatga hosil bo'ladi. Endi birinchi aralashma, dastlabki aralashma x mol alkan ko'paytirilgan 14 n plus 2 mol yarim massasi qo'shilgan x mol is gazi esa 28 x bo'ladi. Tenglik masala shartida 14.4 gram deyilgan. Karbonat angidridi 0.8 mol deyilgan. Birinchi reaksiyaga xn, ikkinchi reaksiyada x mol. Bu bizaga 0.8 ga teng ekan. Sistemani ishlaymiz. Demak, birinchi qavslarni ochib chiqamiz. X ni ko'paytiramiz 14n ga. 14 xn bo'ldi mana. 14 nx yoki xn qo'shilgan 2x qo'shilgan 28x. Ikkalasini qo'shib biz 30x yozsak bo'ladi. Qo'shilgan 30x tenglik 14.4. Nx qo'shilgan x tenglik 0.8 ekan. Endi pastki tenglikni 14 ga ko'paytiramiz nx larni qisqartirishimiz uchun. Shundan so'ng birinchi tenglamani o'zini yozaman. 14 nx qo'shilgan 30 x tenglik 14.4. 14 nx, 14 ni x ga ko'paytiramiz. 14 x, 14 ni 0.8 ga ko'paytiramiz. 11.2. 14 xn lar bir xil bo'lganligi uchun ayrilganda qisqaradi. Endi birinchi tenglikdan ayiramiz ikkinchisini, ya'ni 30 x dan 14 xni ayiramiz. 16 x, 14 4 dan 11 xni ayiramiz. 3.2. X tenglik 0.2 ekan. X 0.2 bo'lgandan keyin mana aytaylik, ikkinchi tenglikka keltirib x ni joyiga qo'yamiz shuni. Ya'ni n ko'paytirilgan 0.2 qo'shilgan 0.2 tenglik 0.8. 0.2 n tenglik 0.2 bu yoqqa ayirish bo'lib o'tadi 0.6. N tenglik 0.6 0.2 bilamiz 3 bo'ldi. Uchtalik, demak alkan ekan. Bizaga so'ralgan narsa alkanni toping. Uchtalik alkan bu propan bo'ladi, D javob ekan. 82-masala ham hozirgi masala bilan aynan bir xil ishlanadi, faqat sonlari boshqacha berilgan. 82-masalani ishlaymiz.
2 milyar nisbat olingan alkan va is gazdan iborat 0.6 mol aralashma yondirilganda 1.5 mol karbonatda ajraldi. Alkanni toping. 2 milyar degani bu teng mol degani. Masala shartida umumiy 0.6 mol deyilgan. Demak, alkan bilan o'sha is gazining molini yig'indisi 0.6 ekan. Teng molli bo'lgandan keyin 0.3 mol dam bo'ladi har biri. Chunki bizaga ekvivalyar deb aytgan. Endi ikkinchi reaksiyaga e'tibor qilinglar. 1 mol is gazidan 1 mol karbonat aniqdosil bo'libdi. 0.3 moldan 0.3 mol karbonat aniqdosil bo'ladi. Birinchi reaksiyada 1 mol alkandan n mol karbonat angidrid. 0.3'dan 0.3 n karbonat angidrid. Birinchi reaksiyada 0.3 n karbonat angidrid. İkinci reaksiyada 0.3 karbonat angidrid. Hammasini yig'indisi 1.5 mol karbonat angidrid. 0.3 n tenglik 0.3 endi bu yoqqa ayirish bo'lib o'tadi. 1.2 n tenglik 4 bo'ladi. C 4 H 12. Bu demak javobi bu tam bo'ladi. 83-chi savol. Metan gomologi tarkibida qutubsiz bog'lar soni qutubli bog'lar sonidan 8 taga kam bo'lsa 3.36 litr shunday uglevodorodni yoqish uchun qancha hajm havo kerak? Demak, masala ikkita qismga bo'linadi. Birinchi qism alkanni topish hisoblanadi. Ya'ni birinchi qism bo'yicha biz alkanni, ya'ni n qiymatini topib olishimiz kerak bo'ladi. Qutubli va qutubsiz bog'lar haqida gap ketgan. Endi bilamiz, alkan molekulasidagi qutubsiz bog' bu uglerod bog'i. Qisman qutubli bog' bu uglerod vodorod bog'i. Endi bu yerda 8 taga kam degan. Bu degani uglerod bog'i misol uchun x bo'lsa, uglerod vodorod bog'i aytaylik x plus 8 ekan. Misol uchun aytamiz. Yoki uglerod vodorod bog'idan uglerod bog'ini ayiradigan bo'lsak, mana shu ayirma 8 ni beray ekan bizga. Endi bilamiz, alkanlardagi uglerod vodorod bog'lar sonini topish formulasi. Demak, alkandagi uglerod vodorod bog'ini sonini topishimiz uchun vodorod sonini olsak bo'ldi. Ya'ni 2n plus 2 ni olamiz. Alkandagi uglerod bog'ini sonini topish uglerod sonidan bir-birlikka kam bo'ladi. N minus 1 bo'ladi mana. Ayramiz shu 8 ga teng ekan. Tenglamani ishlaydigan bo'lsak, n tenglik 5 chiqadi. Demak, bu C5H12 ekan yoki pentan ekan. Masalani birinchi qismi tugadi. Masalani ikkinchi qismiga o'tamiz. İkinci qismi pentanni yonish tenglamasi bo'yicha C5H12 qo'shilgan kislorod, 5 ta karbonat angidrid, 6 ta suv ekan. Kislorodlarni hisob-kitob qilamiz. 5 kara 2 10, suvning ichiga 6 ta kislorod bor. 16, 16 ni 2 ga bo'lamiz, 8 bo'ldi. Bu degani bir hajm pentanni yoqish uchun 8 hajm kislorod sarf bo'lay ekan. Masala shartida esa alkanning hajmi 3.36 litr degan. 3.36 litrga qancha hajm kislorod sarf bo'ladi? 3.36 ko'paytirilgan 8. 26.88 ekan. Demak, 26.88 litr bu sof kislorod bo'ldi. Kislorod hajmidan havo hajmiga o'tishimiz uchun 5 ga ko'paytirishimiz kerak yoki proporsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, 20% bu kislorod 26.88 litr ekan. 100% qancha bo'ladi deymiz. Buni 26 88 ni 5 ga ko'paytiramiz. Bunda javobi 34.4 litr chiqadi normal sharoitda. 34.4 D javob ekan. 'Yongan moddalar bular etan va propan. Etanni yonish tenglamasini yozamiz va propanni yonish tenglamasini yozamiz. Mana har ikkala tenglamani yozib oldik. Endi e'tibor qilinglar. Hosil bo'lgan mahsulotlardagi umumiy atomlar soni qancha bo'lsa,
Dastlabki moddalarda ham umumiy atomlar soni shuncha bo'ladi, chunki reaksiyada atomlar soni o'zgarmaydi. Bundan xulosa kelib chiqadiki, hosil bo'lgan mahsulotlarni ichidagi umumiy atomlarning miqdori ham masala shartida berilgan 39 Na yoki 39 mol atom deymiz. 39 mol atom dedik. Sistema tuzadigan bo'lsak, etan 32 qo'shilgan 44 y tenglik 81. Endi umumiy atomlar bo'lsa, etan ichiga 8 ta bor, 8 y qo'shilgan, uchlarni 2 ga ko'paytiramiz, 7 y. Propan ichiga 11 ta bor, 11 y, suvda 5 kere 2 10, 10 y tenglik 39 ekan. Endi pastdagi tenglamani ochib chiqadigan bo'lsak, soddalashtiradigan bo'lsak, 15 x qo'shilgan 21 y tenglik 39. Birinchisi esa 32 qo'shilgan 44 y tenglik 81 ekan. 81. Pastdagini 2 ga ko'paytirar ekanimiz. Shundan so'ng 44 y ayrilgan 42 y tenglik 81 ayrilgan 39 ko'paytirilgan 2 bo'ldi. Bu yerdan y ni topsak y tenglik, demak y 1.5 ekan. X ni topamiz. Misol uchun biron bir tenglikka keltirib qo'yish kerak ekan. Aytaylik, mana bu tenglikka keltirib qo'yamiz. 15 x qo'shilgan 21 ko'paytirilgan 1.5 tenglik 39. Endi 15 x tenglik 21 ni 1.5 ni ko'paytiramiz va 39 dan ayiramiz. Demak 7.5 bo'lar ekan, x tenglik 0.5 ekan. Dastlabki aralashmadagi etanning massasini toping debdi. Yaxshi. Etan x moldi bizaga. X bizaga kelib chiqdi 0.5. 0.5 ni ko'paytirsak 30 ga 15 gram bo'ladi. 15 gram. Demak V javob ekan. 85-savol. Ma'lum hajmdagi alkanga o'z hajmidan 5 marta ko'p hajmli azot va kislorod aralashmasi qo'shildi. O'rtacha moliyalar massasi berilgan. Alkanni toping deyilgan. Demak, bu yerda alkanni agar biz 1 mol deb oladigan bo'lsak, alkan unga qo'shilgan aralashma 5 mol bo'ladi. Bu aralashma azot bilan kislorod aralashmasi. Bizaga kislorodning agar moli aniq bo'lsa, umumiy o'sha yonish tenglamasiga qo'yib buni ishlashimiz mumkin bo'ladi. Endi mana shu o'rtacha moliyalar massasi ham berilgan. Azot 28, kislorod 32 bo'lsa, o'rtacha moliyalar massasi 29.6 deyilgan. 29.6. Ayiradigan bo'lsak, mana 32 dan 29.6 2.4 yuqoriga bo'ladi. Pastga 1.6 bo'ladi. Qo'shadigan bo'lsak 4 bo'ladi. Lekin bizaga 5 mol deyilgan va kislorod kerak bizaga. 5 ni ko'paytiramiz 1.6 ga bo'lamiz 4 ga. O'zi qisqarib ketadi va 2 mol kelib chiqadi. Bu degani 1 mol alkanni yondirish uchun 2 mol kislorod sarf bo'ldi degani. Alkan umumiy yonish tenglamasini eslaymiz. Alkan CH2+2 ga turibdi, kislorod esa 1.5N+ 0.5 ga turibdi. To'liq yozish shart emas. 1 ga 2 bo'libdi. Bizaga ham o'zi alkanni oldiga 1 turibdi, unda 1.5N+ 0.5 bo'libdi. Bu degani ikki sonini 1.5N+ 0.5 ga tenglashtiramiz. 1.5N tenglik 1.5, N tenglik 1 ekan. Demak bu metan ekan. 1 ga 2 kislorod to'g'ri kelishidan ham metanni bilish qiyin emasdi o'zi. Demak, C javob ekan. 86-savol. Ekvivalentlar nisbatan olingan ikki xil alkil galogenidlar aralashmasining natriy metali bilan reaksiyasidan 0.6 mol alkanlar aralashmasi va 123.6 gram
Tuz hosil bo'ldi. Galogenni aniqlang. Ekumaliyar nisbatda olingan 2 xil alkil galogen edi. Aralashmasi bor ekan, natriy metal bilan reaksiya kirishibdi. 0.6 mol alkanlar aralashmasi hosil bo'libdi va 123.6 gram tuz hosil bo'libdi. Galogenni topishimiz kerak ekan. Endi galogen 2 xil bo'lganligi uchun mana e'tibor beramiz. R1 galogen deymiz va R2 galogen deymiz. Natriy bilan reaksiya kirishibdi deymiz. R1 R1 R2 R2 R1 R2 hosil bo'ladi va natriy galogenit bo'ladi. Reaksiyani tenglashtiramiz. R1lar 3 marta takror bo'ldi. R2lar ham 3 marta takror bo'ldi. Natriy 6 bo'ladi. Natriy galogenidan 6 bo'ladi. Demak, umumiy galogenlarning miqdori necha mol bo'ldi? Umumiy alkanlarning miqdori 3 mol bo'ldi. Shunda 100 shunda 6 mol natriy galogenit hosil bo'libdi. Bizaga masala shartida aytilishi bo'yicha 0.6 mol alkanlar bo'lgan sharoitda 123.6 gram tuz deyapti. Bu yerdan biz M ni topib olishimiz kerak. Xo'sh. Demak, 3 ko'paytirilgan 123.6 bo'lingan 0.6 618 chiqa ekan. 618. Lekin bu 618 necha mol bu? 6 moli. 618. 1 moli qancha bo'ladi? 618 ni bo'lamiz 6 ga. 103 bo'ldi. Demak, 103 bu natriy galogenitning moliar massasi kelib chiqdi. Natriy 23, galogen x. Shu 103 ga teng. X esa 80 ga teng. Demak, 1 om ekan. Galogen 1 om bo'lar ekan. D javob. 87-chi masalaga kaliy atsetat va mol miqdoridagi kaliy ishqorida bir 49 gram aralashma qizdirilganda hosil bo'lgan gaz bromlandi. 50% unum bilan 25.3 gram tribrom metan olingan bo'lsa, boshlang'ich aralashmadagi kaliy ishqorning massa ulushini toping degan. Birinchi yozamiz CH3 CO kaliy qo'shilgan kaliy OH. Demak, kaliy karbonat bilan CH4 metan gaz ajralib chiqqan. Ammo kaliy ishqor mol miqdorda bo'lgan bizga. Dastlabki aralashmani masala shartida 49 gram deb aytgan. 49 gram aralashma degan. Endi hosil bo'lgan gaz, ya'ni metan gazi birinchi bosqichda metan gazi birinchi bosqichda tri bromlanibdi. Demak, 3ta brom qo'shamiz. CH brom 3 bo'lgan va 3ta H brom. 50% unum bilan tri bromlanganda, ya'ni 50% unum bilan tri bromlanganda 25.3 gram mahsulot. 100% unum bilan bo'lganda qancha? 50.6 gram bo'lar ekan. Demak, mana shu 50.6 gram CH brom 3 ga tegishli bo'libdi. Demak, buni molini ham topamiz hozir. Moliar massasini birinchi topasizlar. 253. Demak, 50.6 ni 253 ga bo'ladigan bo'lsak, 0.2 mol ekan. Demak, 0.2 mol metan ham bo'ladi. Demak, kaliy atsetat bilan kaliy ishqor ham 0.2 mol bo'ladi. 0.2 mol bizaga o'zi kaliy ishqor degan. Kaliy atsetatni massasini topsak, qolgani kaliy ishqorda. 0.2 ko'paytirilgan kaliy atsetatning moliar massasi 98. 19.6 gram ekan. Endi kaliy ishqorni massa ulushini topishimiz uchun 49 dan 19.6 ni ayirsak, kaliy ishqor qaytib yana 49 ga bo'lamiz. 0.6 yoki 60% ekan. Ya'ni A javob ekan. Demak, 88-chisi.
8700 gram alkan mol miqdorda kislorodda yondirilib, ajralgan gaz natriy gidroksid eritmasidan o'tkazilganda o'tkazildi. Natijada 336 gram nordon tuz va 21.2 gram o'rta tuz olingan bo'lsa, alkan aniqlang. Ana endi 88-masala. Alkanning umumiy formulasini bilamiz. CnH2n plus 2. Buni yoqamizda oldi aka, sen nechi bilardi? Kisonda aka, sen 1.5n plus 0.5 va kislorod. To'g'rimi? Nima chiqardi? Nta CO2 plus n plus 1 H2O, doğru. Ana endi bizaga savolga aytgan olingan gaz deyilgan, to'g'rimi? Bizaga qaysi gaz olinadi? Qaysi gaz olinadi reaksiya natijasida? Karbon angidrid. Karbon angidrid natriy chloridi orqali o'tkazilganda shuncha o'rta tuz, shuncha nordon tuz o'sib bo'ldik. Endi reaksiya yozamiz. Xo'sh. CO2 plus natriy chlor. Agar reaksiyamiz bir gabir borsa nima bo'ladi? Natriy gidrokarbonat. Nordon tuz, to'g'rimi? Natriy gidrokarbonat. Agar reaksiyamiz xo'p 1ga 2 borsa-chi? Natriy karbonat. 1ga 2 borsa, ha? Natriy karbonat bilan suv chiqadi. To'g'rimi? Ana endi qaranglar. Bizaga aytibdi. Natriy, xo'sh, gidrokarbonat, ya'ni nordon tuz qancha chiqqan? 33.6 gram, to'g'rimi? Ana shu nordon tuzning mol miqdorini topamiz. Ya'ni natriy gidrokarbonatning mol miqdori qancha? Natriy gidrokarbonatning mol miqdori qancha? Xo'sh, massasi qancha ekan? Massasi 33.6, to'g'rimi? 33.6 ni bo'lamiz nechiga? 80 necha? 84. Nechi bo'lar ekan? 0.4 mol nordon tuzi osilib bo'lgan. O'rta tuz qancha, ya'ni natriy karbonat qancha osilib bo'lgan? 21.2, to'g'rimi? 21.2 nechiga bo'lamiz? Mollar massasi necha? 6. Qancha ekan? 0.2 mol. Ana kelib chiqdi. Endi qaranglar, biz bilamiz reaksiyani. Birinchi reaksiyani doskaga qaraymiz. Birinchi reaksiya bo'yicha 1 mol CO2 dan necha mol tuz? 1 mol bizaga natriy gidrokarbonat qancha osilib bo'lgan? 0.4 mol. 0.4 mol nordon tuz osilib bo'lishi uchun qancha CO2 kerak? Necha mol? 0.4 mol, to'g'ri. Xuddi shunday. Bunda ikkinchi reaksiyada ham 1 mol CO2 dan hosil bo'ladi. Necha mol o'rta tuz? 1 mol o'rta tuz. Bizaga qancha osilib bo'lgan? 0.2 mol. Qancha osilib bo'ladi? Qancha kerak? 0.2 mol ekan. Mana yozib oldik. Umida jami karbon angidrid necha mol osilib bo'lgan? 0.6 mol osilib bo'lgan. Qaranglar. Demak, alkanning umumiy formulasini yozamiz. Yonish formulasi yozilgan, yana qaytadan yozamiz. Alkan umumiy yonish formulasi. Qaytadan yozamiz, qaranglar. CN H2N plus 2 dan hosil bo'ladi. Xo'sh, enta CO2, to'g'rimi? Alkan umumiy massasi qanday topish? 14N plus 2 dan hosil bo'ladi qancha? N mol. To'g'rimi shu? N mol CO2. Bizaga alkan massasi qancha ekan? Massasi qancha alkanni? 8.7. 8.7 gram alkandan olingan qancha CO2 yig'indisi umumiy? 0.6 mol.
Mana shu tenglamani ishlaymiz. Demak, mana shu tenglamani ishlaganimizda n kelib chiqar ekan 4, ya'ni bo'lish mumkin bu C4 H10. Qaysi kalit? Shunaqa kalit bormi? Bizlarga bo'ladi C kalit. Yozib olinglar. Savollar bo'lsa beramiz. Demak, o'quvchilar, keyingi masala 89-chisi ekan. 89-chi masala 88 bilan bir xil ekan, qaraymiz. Faqat sonlar boshqa boshqa. Endi 89 ishlaymiz. 89-chi masala. Saksan tökkes. 11.6 gram alken. Demek 11.6 gram alken mül. Kisarodda yondırılıp ajralgan gaz natri hidroksit eritmasından ötkazılgende. Ötkazıldı. Neticede 42 gram nordon ve 31.8 gram örtü tuz olingan bölse alken toping depti. Bunu ham hozirgi 88-chi masalada ishlanishni bir xil qaranglar birinchi nima qilamiz. Xo'sh, hozirgidek birinchi hosil bo'lgan tuzlarning mol miqdorini topib olamiz. Xo'sh, nordon tuz qaysi hosil bo'lar ekan? Nordon tuz. Natriy gidrokarbonat hosil bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh, qaraymiz. Massasi qancha ekan? Natriy gidrokarbonat massasi 42 gram. Mayllar massasi qancha? 84. Bo'lganingiz nechi kelib chiqadi? 0.5 mol nordon tuz hosil bo'lgan. O'rta tuzchi natriy karbonat qancha? 31.8. Massasi 31.8 gram ekan. Mayllar massasichi 1.6 bo'lganimizda kelib chiqadi 0.3 mol. Ana endi biz reaksiyani yozamiz. CO2 plus natriy shqor. Agar reaksiyamiz 1:1 bo'lganda nima hosil bo'lardi? Natriy gidrokarbonat yoki nordon tuz. Agar reaksiyamiz xo'sh 2:1 bo'lsa-chi? Agar reaksiyamiz 2:1 bo'lsa, hosil bo'ladi natriy karbonat bilan suv. Tushunarlar? Ana endi bizaga hozirgidek 1 mol CO2 dan qancha tuz? 1 mol bizaga tuz qancha hosil bo'lgan? Natriy gidrokarbonat 0.5 mol. Qancha CO2 sarflangan? Noma'lum. Qancha ekan? 0.5. Bu ham xuddi shunday. Buni CO2 ni 1 molidan hosil bo'ladi 1 mol tuzi, ya'ni o'rta tuz yoki natriy karbonat 0.3 mol o'rta tuz hosil bo'lishi uchun qancha CO2 sarflanishi kerak? Qancha ekan? 0.3. Jamida CO2 qancha sarflandi? 0.8. Demak, xulosaga kelamiz. Alkan yonganda 0.8 mol karbonat angidrid hosil bo'lgan. Ana endi hozirgidek alkan nomi formulasi CnH2n plus 2 idi. Shundan hosilbilardi qancha CO2? N mol CO2. Massasi qancha edi alkanni umumiysi? 14n plus 2 alkandan hosil bo'ladi n mol CO2. Bizaga qancha alkan? 11.6 gram alkandan hosil bo'ladi qancha hosil bo'lgan? 0.8 mol CO2. Shu yerda endi qiymatini topsang nechi kelib chiqadi? 4. Demak, endi qiymati 4 ekan. Demak, qaysi kalit bo'ladi bu bizaga? 4 degan javob V kalit ekan. Yozib olamiz. Savollar bo'lsa beringlar. Demak, keyingi masala o'quvchilar, 90-chi masala bo'lar ekan. Masalani o'qiymiz. 11.2 litr metan, is gazi va karbonat angiditdan iborat gazlar aralashmasi mol miqdorda ishqor eritmasini o'tkazilganda hajm 5/3 marta kamayibdi. Qolgan gazlarni yoqish uchun 6.72 litr kislorod sarflangan bo'lsa, boshlang'ich aralashmadagi alkanning hajmi ulushini toping. Endi ishlanish usuliga qaraymiz. Bizga dastlab 90-chi masalada topib olishimiz kerak. Dastlabki aralashmaning mol miqdorini. Hajm qancha ekan? 11.2. Qanday topardik? 22.4 ga bo'lardik. Nechi kelib chiqdi?
0.5 mol ekan dastlab aralashmaning mol miqdori. Ana endi shu aralashma qaysi aralashma? Metan, is gazi va karmatan deb teng iborat aralashmaga natriy chlor eritmasi o'tkazilgan. Bu degani natriy chlorlar nima rasiga kirishadi? Karmatandirib. Shuning hisobidan eritmadan shu aralashmadan CO2 chiqib ketadi, natijada aralashma kamayadi. Nech marta kamaygan? 5 taqsim 3 marta. Demak, aralashma qancha edi o'zi? 0.5 bo'lingan 5 taqsim 3 teskarilanadi. Bilamiz, ko'paytirish bo'ladi. Nech kelib chiqar ekan? 0.3. Demak, qolgan aralashma qancha? 0.3 mol. Dastlab qancha edi? 0.5 mol. Farq nima? Delta n necha ekan? Delta n. Dastlab bordi 0.5, qoldi 0.3 mol. Farqni beribdi bizga 0.2 mol. Bu farq qanaqa farq? Natriy ishqor bilan reaksiya kirishgan CO2 ning mol miqdori. Demak, yozamiz. CO2 plus natriy ishqor. Reaksiyadan o'rtak nordan tuz hosil bo'ladi. Demak, biz xulosaga kelamiz. 0.2 mol karmatandir reaksiya chiqib ketibdi. Ya'ni reaksiya kirishgan aralashmadan chiqib ketgan. O'z aralashma qancha edi? 0.5, 0.2 chiqib ketdi. Qancha qoldi? 0.3. Bu 0.3 mol qaysi gazlar ekan? Metan bilan is gazi. Mana shu aralashmaning mol miqdori ekan bizga 0.3 mol. Ana endi yoq uchun nechchi mol kislorod sarflandi? Yoq uchun masla sharti berilgan 6.72 litr. Endi shu kislorodning yoq uchun sarflangan kislorodning mol miqdorini topamiz. Xo'sh, 6.72 ni bo'lamiz 22.4 ga nech kelib chiqar ekan? 0.3 mol. Endi reaksiya yozamiz. Metan plus kislorod nechchi molda? Yod bo'lib ketdi. 2 mol kislorod hosil bo'ladi. 1 mol CO2, 2 mol suv. Xo'p, is gazi plus kislorod. Hosil bo'ladi nima? Karbondioksid. Ana reaksiyamiz tenglashdi. Ana endi bitta tenglama qilsak bo'ladi. Men o'zimdan olaman. Dastlabki 0.3 mol aralashmadagi metanni x mol deb. Shunda kislorodni qancha kerak? 2 marta ko'p. 2x. Men o'zimdan olaman is gazni mol miqdorini qancha deb? 2y. Sarflangan kislorod qancha? y. Bizga kislorod umumida qancha sarflangan? 0.3. Aralashmacha 0.3. Tenglama qanday bo'ladi? Tenglama x plus 2y tenglik necha? 0.3. Bu aralashma. Kislorod qancha? 2x plus y tenglik 0.3. Tenglama ishlasak necha kelib chiqadi? X bilan y. X tenglik 0.1, y tenglik 0.1. Demak, dastlabki aralashmada 0.1 mol nima bor? Metan bor. Xo'sh, 0.2 mol is gazi bor. Va yana ayta olamiz, 0.2 mol CO2 bor. Bizaga nima so'ralgan? Aralashmadagi alkanning hajmi ulushi. Bizaga alkan x necha kelib chiqdi? X 0.1. Dastlab aralashma nechchi mol edi? Yuqoridagi qiymat 0.5. Foizini topib bilamizmi? Foizi alkanni foizi tenglik, ya'ni metan foizi tenglik umumiy mol miqdori ekan metanimiz 0.1 mol, aralashmachi 0.5 mol bo'lib 100 ga ko'paytirib olamiz. Necha kelib chiqar ekan? 20%. Qaysi kalib bo'ladi bizaga? Bizaga bo'ladi V kalib, to'g'ri. Demak, 91 masala propan kislorodda to'liq yondirilganda massasi 61.2 gram bo'lgan 1.5 mol is gazi va karbondioksid dan iborat gazlar hosil bo'ldi. Propanning qancha qismi CO2 ni hosil qilganligi aniqlang debdi, hisoblang debdi. Demak, qaranglar. 91 masala bo'ladi bizaga. Propan umumiy formulasi C3H8 plus kislorod. Birinchi reaksiya bo'yicha hosil bo'lishi mumkin CO2 bilan suv 3 mol. Xuddi shu reaksiya ketishi mumkin CO3H8 plus kislorod hosil bo'ladi is gazi bilan aytaylik suv.
Mana shu reaksiyalar bo'lishi mumkin. Bizlarga tenglashtir shart emas. Bizlarga asosiy qiymat bu CO2 bilan xo'sh, CO2 koeffitsient. Endi qaraymiz. Bizlarga aralashma qancha ekan? 61.2 gram qaysi aralashma bu? Is gazi bilan karbonatandrid. Ularning mol miqdori qancha? 1.5. Endi qaranglar, bitta tenglama qilamiz. Tenglama qanday bo'ladi? Xo'sh, men o'zimdan olaman CO2 ning mol miqdorini 3x deb. Yoki is gazining miqdori qancha bo'ladi? 3y. Xo'sh, 3x CO2 hosil qilish uchun qancha propan ketibdi? X. 3 mol is gaz hosil qilish uchun qancha propan kerak? Y. Tushunarli? Ularning mol yig'indisi necha ekan? Mol yig'indisi necha? Mol yig'indisi 1.5, ya'ni 3x qo'shilgan 3y necha ekan shu? 1.5 mol. Massalarchi, 3x CO2 ning massasi qancha? 3 ni ko'paytiramiz 44 ga. 1za 32x plus 3y is gazi 3 ni ko'paytiramiz 28 ga. 84 y teng necha? 61.2. Ana shu tenglama ishlaymiz. Demak, bizga x necha kelib chiqdi? 0.4. X tengi 0.4, y chi? 0.1. Mana kelib chiqdi qiymatlar. Demak, xulosaga kelamiz. Xo'sh. CO2 hosil qilgan propan necha mol ekan? X. Necha mol? 0.4 mol. Is gaz hosil qilgan propan necha mol ekan? Is gaz hosil qilgan propan 0.1 mol ekan. Ummiydan necha mol propan ishtirok etibdi reaksiyada? 0.5 mol propan ishtirok etibdi. Xo'sh, bizlarga aytgan is gaz CO2 hosil qilgan propanni hisoblang debdi. CO2 hosil qilgan propan qani? CO2 hosil qilgan propan mol miqdori qancha? 0.4. Ummiysi qancha? Ummiysi 0.5. Bu degani 4/5. Qaysi kalit ekan? C kalit. Demak, keyingi masala 92-chi masala bo'ladi. Quyidagi alkanni nomlang debdi, yaxshi. 92-chi masala. Demak, CH2 uglerod yozamiz. Uglerod CH3'dan ekan. CH3'dan ekan 2'de. CH3'dan 2'de. Xo'sh, undan keyin CH2. Undan keyin C. CH ortadan 2'de. CH 5 bo'lish kerak. Xo'sh, undan keyin CH2 CH2 CH CH3 qavsda, demak, zanjirdan tashqarida CH2 C CH3'dan 3'de. Xo'sh, mana shu tartibda bo'lar ekan, endi qaraymiz. Xo'sh, bizlarga asosiy zanjir qaysi bo'ladi o'zi? Asosiy zanjir manchanash bo'lishi kerak, ha? Mana shu asosiy zanjir. Ana endi. Xo'sh. Raqamlash qaysida uni? Bizlarga qaradik, simmetrik emas. Demak, raqamlash uglerod radikal yaqin va ko'p tomondan bo'lishi kerak. Qaraymiz. O'ng tomondan bo'lganda ikkala metilda ikkinchi uglerodda 2 ta metil bor, chap tomondan bo'lganda ham ikkinchi uglerodda 2 ta metil bor. Lekin chap tomonda 3-chi uglerodga nechta bor? Etil. 2 ta. Bu tomondachi 1 ta metil bor. Demak, raqamlash qaysi tomondan bo'lar ekan? Chap tomondan bo'lar ekan. 1 Demak. 1 2 3 4 5 6
7 8 9. Nomi nima bo'ldi buni? Nomi birinchi mittilan yozamiz. 2 2 2 2 6 8 8 penta metil xo'sh 4 4 to'g'ri D D etil 9 sal zanjir qaysi kaltika D kalit tushunarli yozib olamiz xo'sh keyingi masala 93 bo'ladi 2 brom butanga natri metali ta'sir ettirib olingan alkan tarkibidagi birlamchi uglerod atomlar sonini aniqlang debdi. Endi ishlaymiz. Xo'sh, 93-chi masala. 2 brom butan ekan yozamiz. Demak, mana shu 2 brom 2 brom butan yoki bo'lishi mumkin nima? Ikkilamchi butil bromid bo'lishi mumkin. Nima qo'shamiz bunga? Natriy metali. Nimalar chiqadi? Natriy bromid. Qani endi? Hozirgidek. Bromni tashab ko'chirib olamiz moddan. Dastlab moddan bromni tashab ko'chirib olamiz. Mana shu modda ekan. Endi agar bu reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsak, 2 2 2 hosil bo'ladi. Ana shu tenglashtirilgan. Ana endi bizaga savolga nima degan? Birlamchi uglerod atomlarini aniqlang debdi. Men o'zimdan birlamchi uglerodlarni belgilab chiqaman. Sariq rangda. Birlamchilar qani? 1 2 3 4. Nechta bo'ldi? 4 ta qaysi kalit ekan? B kalit. 4 ta kalit bo'lsa, C kalit. Keyingi masala 94-chi masala ekan. Demak, ushbu uglevodorodda nechta birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi va to'rtlamchi uglerod atomlari mavjud debdi. Yaxshi. Endi 94-chi masala dastlabki o'sha alkanni ko'chirib olamiz zanjir shaklida. Demak, C 3 ta CH3 3 ta CH3 undan keyin CH qavsda ekan 2 ta CH3 mana shu modda ekan. Endi hozirgidek men birlamchilarni belgilayman sariq rangda. Mana birlamchilar. Xo'sh, ikkilamchini belgilayman yoki uchlamchini belgilayman qizil rangda. Xo'sh, to'rtlamchini belgilayman ko'k rangda. Ana endi. Xo'sh, birlamchilar nechta? Birlamchilar masala sharida ketma-ketlik bo'yicha birlamchilar 5 ta. Ikkilamchi bormi? Yo'q, ikkilamchidan ol. Uchlamchilar nechta? 2 ta. Uchlamchilar? 1 ta. 1 ta. To'rtlamchi? 1 ta. Qaysi kaltikan? D kalta. To'g'ri javob D. Xo'sh, keyingi masala 95. Noma'lum alkan yondirilganda 9 gram suv hosil bo'ldi. Shunday miqdordagi alkin yondirilganda esa 17.6 gram karbonatandrit hosil bo'libdi. Agar alkan va alkin tarkibida G uglerod atomlar soni teng bo'lsa, alkin aniqlang debdi. Yaxshi. Ana endi. Xo'sh, bizaga beriladi 95-chi masala. Alkan umumiy yonish formulasi qanday? Sen H2N plus 2 plus 1.5N plus 0.5 kislorod hosil bo'ladi. N ta CO2 plus N plus 1 H2O ya'ni suv. Endi alkin qanday? Alkin. Alkinni ham yozib ketishimiz kerak. CN H2N plus xo'sh, 1.5 N kislorod hosil bo'ladi.
Enta SO2 plus enta H2O. Mana shu formula asosida ekan. Bizlar aytganingda alken hamda alken tarkibida uglerod atomlar soni teng ekan. Demak, ulardan bir xil miqdorda SO2 hosil bo'lishi mumkin degan xulosaga kelishimiz mumkin. Va bir mol miqdorda ko'p bo'lishi mumkin alkandan hosil bo'lgan suv. Ana endi qaraymiz, bizlarga necha gram suv hosil bo'libdi? 900 gram suv. Xo'sh, 900 gram suvni moli qancha? 9 ni bo'lamiz 18 ga. 0.5 mol suv. Bu bizaga alkandan hosil bo'lgan nima? Suv. Va aytgan alkendan hosil bo'lgan CO2 qancha deyilgan? 17.0. Ana alkendan hosil bo'lgan CO2 ning mol miqdorini topamiz. Demak, 17.6 ni bo'lamiz nechiga? 44 ga necha ekan? 0.4. Demak, alkendan hosil bo'lgan CO2 qancha ekan? Va masala so'ngida aytibdi. Alken hamda alken tarkibida uglerodlar soni teng ekan. Demak, xulosaga kelamiz. Ulardan hosil bo'lgan karbon tetraetilar miqdori ham nima bo'ladi? Teng bo'ladi. Demak, alkendan 0.4 CO2 hosil bo'lsa, alkendan qancha hosil bo'lgan? 0.4. Nisbat. Xo'sh, 0.4 mol ekan CO2, 0.5 mol ekan suv. Bu degani nisbat olamiz. 0.4 ga 0.5 degani nechaga necha? 4 ga 5 mol. Xo'sh, 4 mol CO2 hosil bo'lishi uchun uglevodorod tarkibida nechta uglevodorod bo'lishi kerak? 4 ta C4. 5 mol suv hosil bo'lishi uchun uglevodorod tarkibida nechta vodorod bo'lishi kerak? 5 kara 2. Suvda 2 ta vodorod bor. Necha bo'ladi? 10 C4 H10. Mana bu nima? Alken formulası. Agar alken so'ralsa-chi, vodorodlar soni alkandan ko'ra 2 taga kam. C4 H8. Bizaga qaysi so'ralgan? Alken bo'lsa qaysi kalit bo'lar ekan? A kalit bo'lar ekan. Tushunarlar? Yozib olamiz. Demak, 96-masala. Stoichiometrik nisbatda olingan alken va kislorodan iborat aralashma portlatildi. Suv bug'lari konsentratlangandan keyin bosim 50% ga kamaygan. Alkanni aniqlang debdi bu yerda. Hajm konstanta va harorat konstanta degan o'zgarmas. Bilamiz. Ana endi bizaga bosim nimaning hisobidan kamayishi mumkin? Xo'sh, bosim kamayishi mumkin gazlar aralashmasining hajmi kamayish hisobidan kamayishi mumkin. Masalan, qaranglar. Aytaylik, dastlabki aralashmada 1 mol kislorod bor. 1 mol alkan bor, 10 mol kislorod. Nechi mol? 11 mol. Shu yongandan keyin aytaylik, 3 mol CO2 hosil bo'lsin. Suv bizaga bilamiz, gaz modda emas, suv yo'q. Dastlabki aralashma 11 mol, keyingi aralashma qancha? 3 mol. Shuning hisobidan kamayishi mumkin. Ya'ni bu yerda gazlar aralashmasining hajmi kamayapti. Shuning hisobidan bosim qancha kamayar ekan? 50%. Yana ishlaymiz. Demak, 96-masala. Alkan umumiy yonish formulasini yozamiz. Alkan umumiy yonish formulasi qanday edi? CN H2N plus 2 plus 1.5N 0.5 kislorod N ta CO2 N plus 1. Masala shartiga aytgan suv konsentratlandi degan. Bizaga demak suv bosimiga ta'sir ko'rsatmaydi. Faqat gaz moddalar. Qaysi gazlar? Dastlabki kislorod bilan alkan va hosil bo'lgan CO2 gazi. Ana endi qaranglar. Dastlabki aralashmalar qancha? Alkan necha mol bizada o'zi? Necha mol alkan? 1 mol. Uni yondirish uchun qancha kislorod kerak bo'libdi? 1.5N plus 0.5 kislorod, to'g'rimi shu? Va qancha CO2 hosil bo'libdi? N mol. Mana shu asosida bitta tenglamni tuzamiz. Qaranglar, tenglama qanday? Dastlabki aralashma 1 mol alkan qo'shilgan sarflangan kislorod qancha? 1.5N plus 0.5. Ana shu ekan 100%. 50% nima? Keyingi aralashma, ya'ni faqat keyingi aralashmada qaysi gaz bo'ladi? CO2. Qancha?
n mol. Mana shuni ishlaymiz. Va javobi kelib chiqadi. Bizaga demak n ning qiymati kelib chiqibdi 3. Demak bu qaysi alkan ekan? 3 ta alkan ekan bu. C3 H8 yoki propan. Bizaga bo'ladi. Xo'sh. Bizaga qaysi kalit bo'ladi endi bizaga shunda? C kalit bo'lar ekan. Demak, keyingi masala 97-chi masala. 97-chi masala. Quyidagi qaysi moddalar propan bilan reaksiyaga kirishadi debdi. Endi biz bilamiz alkanlarga tegishli reaksiyalar bordan qaysilardi? Galogenlash, yonish, kanavalov yoki nitrolash reaksiyalari bordi. Mana shu kalit qidiradigan bo'lsak, D kalitda turibdi. Demak, alkan kirishadi xlor bilan ham reaksiyaga kirishadi. Xo'sh, kislorod bilan yonish bo'yicha reaksiyaga kirishadi. Va kanavalov yoki nitrolash bo'yicha ham reaksiyaga kirishadi. Shu uchun ham bizaga bo'ldi. Shu uchun ham bizaga bo'ldi qaysi kalit? D kalit bo'ldi. 98-chi masala. Gexan molekulasida nechta sp3 gibrid orbitallar bor debdi. Endi biz bilamiz. Agar uglerod emas da qo'shbog' bo'lsa, gibridlanish qanaqaydi? SP2 3 bog' bo'lsa SP, 2 ta qo'shbog' bo'lsa ham SP, yoki umuman qo'shbog' bo'lmasa hammasi sigma bog' bo'lsa SP3. Gexan umuman alkanlarning barchasida hammasi hamma uglerod qanaqa bog'? Sigma bog' degani, ya'ni bu SP3 gibridlanish. Aytaylik, 98-chi masalada masalada bo'lsin. Gexan deganligi uchun normal gexan aytaylik, normal gexan. Normal gexan. Xo'sh, demak, ko'rib turganimizdek, birorta ham qo'shbog' yo'q. Bu degani hamma uglerodlar gibridlanish qanaqa? SP3. Nechta uglerod bor? 6 ta. SP3 da nechta orbital bor edi? SP3 da 4 ta orbital bor edi. Demak, har bitta uglerod SP3 bo'lsa 6 tasi qancha bo'ladi? 6 kara 4, ya'ni 24 ta SP3 gibridlangan orbitallar bor ekan. Qaysi kalit bo'ldi? A kalit bo'ldi. Demak, keyingi masala 99-chi masala bo'ladi. 99-chi masala. Demak, alkan molekulyar massasi uning tarkibidagi vodorod atomlar massasidan 36 massa atom birligi ortiq bo'lsa alkanni aniqlang debdi. Endi qaranglar. Endi qaraymiz doskaga. Alkan umumiy formulasi qanday edi? Sn H2N+2, to'g'rimi? Alkan umumiy topish massasi qanday? Umumiy massa 14N+2 edimi? Alkan umumiy massasi, vodorod umumiy massasi necha? Mana bu bo'ladi bizaga alkanni umumiy massasini topish formulasi. Agar tarkibidagi vodorod so'ralsa-chi, nechta vodorod bor? 2N+2 ni ko'paytiramiz 1 ga. 2N+2 ni o'zi bo'ladi. Mana bu vodorodlar soni, massasi. Vodorodlar massasi farq nechini berar ekan? Farq nechini beradi? 36 ni. Agar alkanni massasi, ya'ni 14N+2 dan ayirsak, vodorodni massasini 2N+2 ni ayirsak, kelib chiqar ekan necha? 36. Mana shuni ishlaymiz. Demak, bizga kelib chiqadi N3. Demak, bu alkan bo'ladi C3H8. Qaysi kalit ekan? A kalit. Demak, 100-chi masala. Alkan molekulyar massasi uning tarkibidagi uglerod va vodorod atomlari massalar ayirmasidan 20 massa atom birligiga ortiq bo'lsa debdi. Qaytadan o'qiymiz. Alkan molekulyar massasi uning tarkibidagi uglerod va vodorod atomlari massalari ayirmasidan 20 massa atom birligiga ortiq bo'lsa alkan toping debdi. Endi 99 dan deyarli bir xil, faqat biroz qiyinroq ekan. Hozirgidek alkan umumiy topish formulasi qanday? Umumiy formulasi yozamiz. Sn H2N+2. Umumiy atom massa molekulyar massasini topish formulasi 14N+2, to'g'rimi shu? Va aytgan tarkibidagi uglerod va vodorod ayirmasi degan. Xo'p, nechta uglerod bor hozir bu yerda?
Enta massasi 12 N. Kvadrat nechta? 2 N plus 2. Massasi ko'paytiramiz birga. Ayramiz 12 N dan. 12 N ayrilgan 2 N plus 2 nechi bilar ekan? Nechi biladi? 26. Qo'sh ayramiz. 10 N plus 2. Mana bu nima bo'ldi? Uglerod va vodorod atomlari massalarining ayirmasi. Umumiy alkan massasi qancha? 14 N plus 2 ayiramiz. Uglerod vodorod farqini mana bu ekan. Uglerod va vodorod ayirmalarining farqi, massalar emas farqi. Ayiramiz. 14 N plus 2 dan. Kelib chiqarkan necha? Massa shartida berilgan. 20. Ana shu tenglama ishlaymiz. Demak, tenglama ishlaydigan bo'lsak, N'ning qiymati 4 kelib chiqadi. 4 talik alkan ekan bu. C4 H10. Bizaga to'g'ri keladi qaysi kaltga? A kaltga to'g'ri keladi. Birinchi masala. 10 metr kub pentanning yonishi uchun qancha hajm metr kub havo kerak bo'ladi? Kislorodning havodagi hajmi ulushi 20% ekan. Endi qaraymiz, birinchi masalada qanday? Birinchi navbatda biza pentanni yonishini yozishimiz kerak. Pentanning formulasi C5 H12 plus kislorod qaysi nechchi edi? 1.5 N plus 0.5. 1.5 N degan N nechchi? 5. 5 ni ko'paytiramiz 1.5 ga. 7.5 ga qo'shamiz 0.5 ni. 8 mol kislorod kerak ekan. Hosil bo'ladi. Xo'sh, 5 mol CO2 xo'sh 6 mol suv yoki tenglamasiz ishlatish ham mumkin. Topish, koeffitsient topish. 5 mol uglerod bor, demak 5 mol CO2 chiqadi. 5 mol CO2. Ana endi 12 mol vodorod bor. Nechi mol suv? 6 mol. 6 mol suvdan nechta vodorod? Nechta kislorod? 6 ta. 5 mol CO2 dan nechta kislorod? 5 kara 2. 10 ga qo'shamiz 6 ni. 16 ni bilamiz 2 ga 8 ta 8 mol kislorod. Ana endi yozamiz. Qaranglar. 1 mol 1 litr farqi yo'q. Masalan olaylik. 1 litr pentanni yoqish uchun qancha kislorod kerak? 8 litr. To'g'rimi shu? Bizaga pentan hajmi qancha ekan? 10 metr kubni yoqish uchun qancha kislorod kerak? 80 metr kub. Biza topib oldik. Demak, 10 metr kub pentanni yoqish uchun toza kislorod qancha kerak? Toza kislorod 80 metr kub. Havo qancha kerak? Bilmaymiz. Lekin biz bilamiz. Ana shu 80 metr kub kislorodning hajmi, havodagi miqdor qancha? 20%. Ana shu qancha ekan? Qolgan 100% nima? Havo umumiysi. Shu qancha? Ko'paytirib bilamiz, kelib chiqadi necha? 400. Demak, 10 metr kub pentan yoqish uchun 400 metr kub havo kerak ekan. Qaysi kalit? D kalit. Xo'sh, 1-2 masala. 1-2. Alkan molekulyar massasi uning tarkibidagi vodorod atomlar massasidan 48 massa atom birligiga ortiq bo'lsa debdi. Alkan aniqlang. Xo'sh, bu qildagi savollarni ko'rdik, mayli yana qaytadan ko'ramiz. Demak, alkan umumiy formulasi qanday? CN H2N plus 2. Alkan umumiy massasini topish qanday? Alkan umumiy massasini topish 14 N plus 2. Vodorod massasini topishchi 2 N plus 2. Nechta vodorod bor? 2 N plus 2 ko'paytiramiz birga. Nima uchun birga? Vodorod massasi 1. Xo'sh, ana endi farq nechini berar ekan bizaga? 48 ni. Demak ayiramiz. 14 N plus 2 dan ayiramiz 2 N plus 2 ni. Va kelib chiqadi N ning qiymati nechchi? Demak, kelib chiqar ekan N ning qiymati necha? 4. Demak, 4 talik degani bu 4 talik uglerod tarkibida bo'lsa, xo'sh, bu bo'ladi bizaga butan. C4 H10. Qaysi kalitga to'g'ri kelar ekan? D kalit. Demak, D kalitga to'g'ri keldi.